Bugungi kunda o'quvchilarim ham ongini dasturlab natijaga chiqishmoqda. Azizlarim, bilsalaringiz kerak. Mening ilohiy ayol va Izabilia treninglarim bor. İlohiy ayol va Izabilia treninglarim ayni ongni sun'iy alfa teta holatiga tushirib, uni qaytadan dasturlashga qaratilgan treninglar hisoblanadi. Va mening Izabilia ilohiy ayol treningimda 80-90% o'quvchilarimiz yuqori natijaga chiqqan. İlohiy ayol va Izabilia treninglari ongni sun'iy alfa teta holatlariga tushiradigan maxsus texnikalardan, ya'ni meditativ trans texnikalaridan iborat bo'lgan meditatsiyalar bo'ladi. Ya'ni bu qanday texnikalar? İlohiy ayol va Izabilia texnikalarida men nima qilaman? Bu texnikalarida men maxsus qadamlar strukturasi orqali mijozlarni, ya'ni o'quvchilarni, mijozlarimni ham xuddi shunday, o'quvchilarimni ham ongini sun'iy holatda alfa teta to'lqinlariga tushirgan holda tepada aytib o'tgan tunnelga olib boraman, tunnelga. Aynı mana shu tunnelga borgandan so'ng mana shu maxsus qadamlar, dasturlar, ya'ni pozitiv dasturlarni to'g'ridan-to'g'ri shu tunnel orqali ong ostiga dasturlayman. To'g'ridan-to'g'ri. Ilohiy ayol va Izabilia treninglarimizda. Shuning uchun bu treninglardagi o'quvchilarimizning 80-90%ida a'lo natijalar. Chunki bu oddiy meditatsiya emas. Chunki bu oddiy texnika emas. Bu aynan ongni qayta dasturlaydigan texnikalar.